Ikkita savdo bo'lyapti. 5 oylik, 6 oylik deyaptilar. 85 million so'ralishi, 75 million. 77 million. 77 millionga berilmayapti. Mana ikkita semental. Necha oylik bular? 1 oylik. 11 oylik ekan. Bo'ylari 1,35 keladi. Живой вес 400 kilodan teparoq. 24 million 600ga olingan mana. Bo'ylari 1,40. Qancha pulga? Nechi pulga? 21 millionga sotilgan. Bo'ylari 1,25. 3,5 millionga olingan mana. Bir plyus buqacha. Aka, oldingizmi buni? Assalomu alaykum. Nechi puldan oldingiz buni? 15 million. 1,10 plyus. Unisichi, aka? Bunisi ham 15 million ekan mana. Buxoro shahar Bitonkamol bozoridan 1,5 plyus bunisi. Bunisi lekin sutdan to'ygan ekan. 15. Bunisi nechi pul bo'ldi, aka? Assalomu alaykum. 13, 13. 13 million. Gibrid. G'unojin ha? Bu ham bo'ylari 1,10. U bilan bir xil ekan. Savdo bo'lyapti. 8 million so'm naqd pul. Bu tarafdan aka. Deydi. Як барака бгет? 28 million naqd pul kiradi aka, nena gada jonon keyin. Naqd yo'q ketmish aka. Shu O'zbekcha gapiring, o'zbekcha gapiring. Bering. 28 million pul. Aytib ketish yo'q. 28 million savdo bo'lyapti. 29 bo'lsa mayli. 28 million pul beray jonim akam. Bo'lsang bitta barakasini. Mana akalar Bering. savdo bo'lyapti. Bering yo'q deman. To'g'ri kelmaydi. Bering aka. Siz Buxoro puldan bizdan shahri mollar yetib Bitonkamol baraka bozoridan. topaylik. Baraka desangiz bo'ldi aka. Bering. 29 bo'lsa beramiz. 28 million pul. Aytib ketish, buni ko'tarib ketish kerak emas aka. Buni pul chiqish stop. Bering. Ham tojik gapsang, tojik bo'lsa deng, o'zbek gapsa baladi. Ha, kim O'zbeklar rexmi tojik gapsa. Bering. 28 million pul aka, aytib ketish yo'q. Pul chiqish stop buni. Bering. Yurak nechi yurak? 29. Siz 28 qilyapsizmi? 28 beraman pul, gap emas, aytib ketish. Mana. Ko'tarib foydasi yo'q. 28. Yo'q, lekin to'g'ri kelmaydi. Bo'lsa 28 million pul. Hamma Mana tomoshabin shu buni yerda pul chiqish stop. To'g'ri. Hamma tomoshabin beradi. Bir kishi pul beradi. Bo'lsing. Bo'lsing. Bitta baraka deng billi. 29 bo'lsa sotiladi. 28 million pul aytib ketish, ko'tarib ketish foydasi umuman yo'q. Mana bu yerlarini ham ko'rish mumkin. Boqilgan lekin haqiqatan ham. Bular biron tug'magan. Baraka de. Kami qolmadi o'jon. Pul, ana. Papalam bo'ladimi yo'q, ha? Papalam bo'ladimi? O'sha bir papalam bo'ladimi? Talab qilish kerak. Ana o'shani qiling aka, qiling. Baland bo'ladi. Qiling aka, papalam qiling shuni. Baland bo'ladi, baland. Lekin axir bo'lak-ku shu bo'ladi. 28 olingan o'zi ikkovi. Ha. Ikkoviga 1 million xom tomon. Ha, xomtama. 500 mingga ma'qul yo'qmi? Yo'q. Ma'qul endi hammaga bu tomonga. Bu tomon bersa biladi. Yo, ochkini yechish kerak u uchun. Achki yechiladi, achki yechiladi. Ha, ochkini yechib bermaydi. Bering. Yo'q, lekin to'g'ri. 28 million pulni oling, aytib ketish foydasi uni. Pul chiqish stop. 29 bo'lsa sotiladi. Bo'lmasa Bering. o'tib boqiladi qaytib. Bering yo'q demang. Bering. He, Tushmadimi savdo aka? Bering. he. Tabaraka deng. Dallol kerak bularga yaxshigina To'g'ri kelmaydi. orani ochiq qilish uchun. Kesamizmi qay o'shani kesing qani? To'g'ri kelmaydimi aka? Bering 28 million pul. Ne lekin Boshing barakasi. Tushmadi akalar. Xullas bizlar ulgurmadik buni savdosi. Bo'lsing. O'zini puli. Pasaga aytamiz keyin. Shved ishqibozlariga mana shved xunojinimiz bor ekan mana. Ko'rasizlar qalinligini. Nechi pul ekan aka bu? 35 million so'm. Mana ko'rasizlar. Bozorni oldi ekan o'zi ham. Necha yoshar bu aka? 10 oylik, 10 oylik. 10 oylik go'sala ekan. Bozor necha berdi? 32 so'radi. Necha bo'lsa berasiz? Bersan xayrni o'tib beramiz. 33 larga bitmaydimi? Qo'shsalar beramiz. 33 ga qo'shsalar beramiz deyaptilar aka. Mana ko'rasizlar. Lekin живой вес o'lchamadingizmi aka? Живой вес go'shtini aytaman sizlarga. Bir 200 300 500 kilo chiqadi ha? 250 kilo go'sht bor, короче. Nomer telefon qo'ying aka shuni. 90lik 744 31 10. Adres qayerda? Buxoro tuman, Qavla Mahmud. Buxoro tuman, Qavli Mahmud. Mayli aka, bozoringiz bersin. Xo'sh, Buxoro shahar, Biton Kamol bozorida. Nechi pul ekan aka? Assalomu alaykum. 4 milliondan? 4,5dan. Bular bunisi qo'chqor manimcha, ha? Ikkita qo'chqor modda. Bozor nechi berdi? Har kim har qanday. Nomer qo'yamizmi? Shart emas, ha? Mayli, bozoringiz bersin. Xo'sh, tog'a, nechi pul ekan bular? Assalomu alaykum. Bular nechi puldan ekan? 8,5, 9dan ekan, mana ko'rasiz. Hammasinin bolasi bor. Hammasi bolasi bor ekan mana. Bozor nechi berdi? Bozor 8dan berdi. 8. 7,5. 7,5dan bermas. Nomer qo'yasizmi? Yo'q. Shart emas. Mana bolasi. Kungan joyidan ekan mana akalar. Nechi pulga oldingiz aka? Assalomu alaykum. 5 million ikkalasi bir joyga 5 million 400 ga. Ko'rasizlar, arziydimi yo'qmi? Mana. Zo'r olibsiz lekin 5 million 400 ga. Ana yerga ikkita qo'zichani ham o'sha pulga so'rayapti. Mayli, zo'r aka, bozoringiz bersin. Nechi puldan ekan? Assalomu alaykum. 6,5 million, 7 million. Bozor nechi berdi aka? Bu ikkitalikka 6 berdimi? Ikkita bolasi bor ekan mana. 6 million. Bitta nar, bitta moda. Bunga nechi pul berdi bunga? 5,5dan baland. Nomer qo'yamizmi? Ayting. 94lik. 352. Assalomu alaykum. Nechi puldan ekan bular? 7 million. Ona bolami bu? Qani egiz ekan ana. Bolasi bittasi ana u, bittasi mana bu ana. Bitta moda, bitta nar. Bozor nechi berdi? 6 beryapti, ha? Bunisi-chi? 6,5. Bolasi nima buni? Bolasi modda. Nomer qo'ying shularga. 94lik 352 21 06. Adres qayerda? Romitan Center. Mayli aka, bozoringiz bersin. Aka, qo'ychilar nechi bo'ldi bular? Assalomu alaykum. Qo'ychalar 2 million 800dan. 2 million 800 dan ha bular. Bunisi 3 million. Bozor nechi berdi aka? Bozor bilan 2,5dan bo'lishdi. 2,5 buni, bunisi Bu ham shu yaqinlar. Shunaqa qiladi. Ha, Qo'chqor emas. Hammasi qo'chqor ekan. Nomer qo'yasizmi? Ayting. 93 93 934 934 78. 70 80. Adres qayerda? Chayxoncha. Mayli aka. Yana nechi pul ekan? Assalomu alaykum. Dehqonlardan mana 5,5 million. Bozor nechi berdi? Nechi pulgacha bordi bu? 48 ga berilmadi, ha? Ikkita tuqqan menimcha. Bitta tuqqan, birinchi tug'ishmi? Mana birinchi tug'ish deyaptilar. Unisi nechi pul? 5 million. Bozor nechi berdi unga? 42. Nomer qo'yamizmi? Shart emas, ha? Xo'sh. Assalomu alaykum. Bular qanaqa порода aka? Ha? Ha. Arashanga o'xshar ekan ha. Nechi pul ekan bu? 8,5 million. Bu g'o'z ekan mana. Unisi-chi? Ha, bu ikkita bolasi bor ekan mana. Onavachi nechi pul ekan? 8,5. Bozor nechi berdi, aka? 8 qilgan ekan. Bu ham sizdami? 10 million dedilar, shumi? 10 million ekan bu. Nomer qo'yamizmi? Ayting. Nechilik? 91lik. 412. Ayting nomeri 412. 54 21. Mayli, bozoringiz bersin. Nechkicha ekan mana? Nech pul ekan bu? Erkak bu. Erkak. 1,5 million. Zo'r. Nechi bo'lsa beramiz? 14 13 ga beramiz. Mayli, bozoringiz bersin. Ana Buxoro Bitonka mol bozoridan. Ko'zicha so'raganlarga. Nech pul ekan, tog'a bu? Ikkovi 5,5 million deyaptilar. Mana kommentariyaga so'kish bo'lmasin, lekin mana bu bozor ham shu narx mana. Qimmat qimmat deysizlar, qimmat narsa. Ay, tog'a, bu nimaga buncha qimmat yuradi, bilmaysizmi? Endi buni go'shti qimmat, 200 ming so'm bir kilosi. 200 ming so'm ekan bir kilosi. Nechi pulga bermadingiz? Buni 47 ga bermadik ikkovini. 47 ga berilmagan. 5 bo'lsa berdim. 5 million bo'lsa beraman deyaptilar mana. Qo'chqorchalar ko'ringlar. Bir-biridan go'zal. Доставка si ichiga. Nomer telefon bormi? Ayting. 94lik 249 73 63. Adres qayerda? Vobkent. Mana. Mayli, aka, bozoringizni bersin. Aka, 13 nimkadan bor. Не. Ne qilsa? 14 من داد من میزنم. 13,5, aka. 11 ga 8 نمیده. Baraka bersin. 19. Umri jonaton barasaton baraka bersin. رحمت 12 خدا شکر رحمت داد نمیدم. 13 tez. Qaysi bir savdo bo'lyapti? Bir yere. Birga komplekt. O'shatmay. Namachda. Ha? Muhammad Sharif nima? Muhammad Sharif. Bojiva namaz kerak. Va Muhammad. Shu mana bu qo'shuv. Mana komil kajun. Agar giri Komil aka. 15 ning tegir abad kam nakun kajun. 13. Ne dada nemidan. 14 ning dada nemidan. Bachi iltimos. 13. Ne bor? Monda. Apara chayli na. 13. Ana. Bo'ri Barakami? Tez. Savdo zo'r shu. Ahvoling 10 ikkita beraman. O'shatmay. 13 13,5 million bo'ldimi? 13,5 million bo'ldi. 16 bo'lsa beraman dedim. O'zim bering, kesib aytib beraman доставка si. Ikkita o'nga opshanachilar 13,5 million bo'ldi. Ko'rasiz. Nima deysiz? Qimmatmi, arzonmi savdo bo'lyapti? Ha, soting endi. Kutib o'tiramiz. Sotamiz. Kelishing, kelishing, aka. 16 berdi, mana 15,5 bersa beraman. Bermoqchilar kerak bera. Yo, u Kelin qani siz ham? Bu tomondan tortayman, bu tomondan tortaman. Yara ikkala bular ham bir qirimga tushiring, yutqazsin bular ham. Bular ham tushsin. Yo'q. Ya bular tushmaysiz, aka. Keling, keling, kelinglar. Aka. Ne dedim? Tez. Da bilamiz, da bacha. 13. Baraka bersin. 3,5 million. Mana fam. Slipay yonda. Sizniki nechi pul bo'ldi? Bu apparatchani olib ham u bo'ldi. Qo'ydi, bular olmayapti-ki. Nimaga, nima bo'ldi? Nechi pul bo'ldi? Bularni ko'ngli 15. 15 ming. Xullas, savdo pishmadi, akalar. Mana ikkita gechi sotildi. Baraka bo'lgan joydan. Nechi pulda sotildi, aka? 3 million 300 ming so'm. 3 million 300 mingga sotildi ikkitasi. Mana ko'rasizlar. Zo'r. Kechki bozordan съёмка bo'lyapti. 3 million 300. Mana bozorga mol qolmadi. Ko'rasizlar. Ha, bu oqdan boshqami? Oqdan boshqa mana bu uchta qora. Nechi pul dedingiz? Oqdan boshqa emas, oqni yonidagi qoradan boshqa, u ikkita qora bu. Nechi pul dedingiz? Mana bu uchta. 11 million 700. 11 million 700 ga olingan joydan. Mana ko'rasiz. Zo'r, barakasini bersin. Bular nechi pul edi? Bular 5 dan degan. Oldingiz ham buni ham? Men sotaman. Sotasiz. Bular 5 dan. Bozor nechi bergan bularga? Bozor to'ladim, man so'rab bermadim. 4,5dan so'ragan, bermagan. Mana bozor tugab bordi. Bu olinganmi, sotildi? Mana. Bular menimcha olingan. Shuning bilan bozorimizni tugatamiz. Bular nima bo'ldi? Sotilganmi, olinganmi akalar? Yo'q, sotiladi. Sotiladiganmi? Nechi pul bo'lyapti bu? Nechi pul bo'lyapti? 1 million 200. 1 million 200. Savdo bo'lyaptimi? Ha, 1 million 300 deyapti. 1 million 250 bo'ldi. 250 endi to'rttaga shunday bo'lyapti. Yo'q, yo'q. Bering, tamom ketsin. Shunday gram 13 15 13 beryapti. 14 so'rayapti endi u yo'g'idan. Bering, bering ey. Savdo pishmadi shekilli, yo'q, sotildimi? Sotildimi shunda? Ayjon. Aka, yag'im bo'lsa, sada deb tashlashdi. Bo'lmadi ekan.